Poytaxtimizda 10-chi xalqaro sanoat yarmarkasi va kooperatsiya birjasi davom etmoqda. Mazkur yarmarkada mamlakatimizdagi yirik korxonalar, kompaniyalar, tashkilot va kichik biznes subyektlari, shuningdek xorijlik ishlab chiqaruvchilar o'z mahsulotlari bilan ishtirok etmoqda. Tafsilotlar bilan muxbirimiz Nargiz Sobirova tanishtiradi. Xalqaro sanoat yarmarkasi va kooperatsiya birjasida bu yil O'zbekistondagi 2500dan ortiq korxona, kompaniya, tashkilot va kichik biznes subyektlari o'z mahsulotlari bilan ishtirok etmoqda. Xorijlik qatnashchilar soni esa 1300 nafardan oshgan. Bu yarmarkada biz ham o'z navbatimizning korxona ham yangi mahsulotlar bilan, yangi xizmat turlari bilan ishtirok etmoqda. Bu yil biz zamonaviy DDS-28U bir fazali elektron hisoblagich hamda 3 fazali DTS-541U elektr hisoblagich bilan ishtirok etmoqchimiz. Elektr energiyaning iste'molini nazorat hamda boshqarish imkoniyatini beradi. Yangidan yangi korxonalar bilan shartnoma tuzish imkoniyat beryapti. Bu imkoniyatlardan biz o'z navbatimizda to'laqonli foydalanishga harakat qilmoqdamiz. O'tgan 10 yil davomida mazkur tadbirlar o'z samarasini bergani bois mahsulotlar turi 20 mingdan oshib, ishtirokchilar soni 7 barobar, shartnomalar tuzilishi 11 barobarga o'sdi. Aytish joiz, birgina 2015 yilda 8.3 milliard dollarlik shartnomalar imzolangan edi. Bizning korxonamiz zamonaviy energiya tejamkor lampalar ishlab chiqarish bilan shug'ullanadi va ushbu yarmarkada 2 bor ishtirok etishi. Ko'rgazma qatnashchilarining soni yildan yilga ortib borayotganligini kuzatish mumkin. Shuningdek, sanoat mahsulotlarini yetkazib beruvchilar o'rtasida yangi shartnoma va kelishuvlar ham yo'lga qo'yilmoqda. Bu esa O'zbekiston iqtisodiyotining o'sishiga xizmat qiladi. Ko'rgazmada mashinasozlik, avtomobilsozlik, elektrotexnika, qurilish, metallurgiya, kimyo, neft, gaz, oziq-ovqat va yengil sanoat, farmatsevtika kabi sohalarga doir 24 ming turdan ortiq tayyor mahsulot, butlovchi buyum va materiallar namoyish qilinmoqda. Yarmarka doirasida tayyor xo'jalik buyumlari, yarim tayyor metal mahsulotlar hamda xonadonlarni issiq va sovuqdan asrovchi ustki qoplamalar ham namoyish etilmoqda. Yarmarka doirasida O'zbek Energo aksionerlik jamiyati korxonalari tomonidan mahsulotlarni mahalliylashtirish dasturi asosida energetika sohasining texnik va texnologik imkoniyatlarini namoyish qilish bo'yicha taqdimoti ham o'tkazildi. Bizning kompaniyamiz bir necha yillardan buyon O'zbek Energo aksionerlik jamiyati bilan hamkorlik qilib keladi. Tashkilotimiz asosan zamonaviy yoritish uskunalarini ishlab chiqarish bilan shug'ullanadi. Mazkur yarmarkada 3 yildan buyon ishtirok etib kelamiz va har yili yangi shartnomalar imzolanishiga erishib kelyapmiz. Bu yilgi natijalar ham bizni quvontirishga ishonamiz. 10-chi xalqaro sanoat yarmarkasi va kooperatsiya birjasi 30 oktyabrga qadar davom etadi. Nargiz Sobirova, Shuhrat Fayozov, O'zbekiston Online, Yoshlar informatsion dasturi uchun.